assalomu alaykum bu intervyu ko'rsatuvi va biz bugun dunyoga mashhur biolog o'zbek olimi ayoli bilan juda ko'p qiziqarli mavzularni muhokama qilmoqchimiz suhbatimiz ayollarning jamiyatdagi o'rni ularning ilm fanga bo'lgan qiziqishlarini oshirish qolaversa oziq ovqat xavfsizligi sohasining bugungi holati haqida bo'ladi assalomu alaykum dilfuza rustamovna xush kelibsiz sizni tomoshabinlarga oddiygina qilib olim ayol deb tanishtirdim aslida biolog qishloq xo'jaligi fanlari doktori germaniyaning lebnes qishloq xo'jaligi landshaftlarini o'rganish markazi yetakchi mutaxassisi bmtning oziq ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti oziq ovqat xavfsizligi va ovqatlanish bo'yicha ekspert guruhining a'zosi germaniyaning ilm fan va ta'lim tizimidagi yetakchi maslahat organi ilmiy kengashi a'zosi qolaversa buyuk kelajak a'zosi va o'zbekistonning ikki ming o'n to'qqizinchi yildagi eng yaxshi tadqiqotchisi xush kelibsiz katta rahmat bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin ya katta rahmat men juda ham xursandman bugungi shu suhbatga taklif etganingiz uchun man ishonamanki bizning suhbatimiz qiziqarli va juda ham foydali bo'ladi albatta bu aniq bu natijalarga dilfuza pa qanday erishgansiz ayol kishi uchun bu juda ham qiyin jarayon-ku. savolingizga javob berishdan oldin bilasizmi bitta narsani aytib o'taman Men 2005 yilda avstriyaga borganman shunda bir ma'ruzaga bir ayol chiqqan o'sha davlat vaziri va katta bir uh, demak ilmiy tashkilotni prezidenti va qolaversa uh, professor universitetda o'qituvchi va to'rt farzandni onasi o'shanda ham jurnalist o'sha ayolga savol bergand biz hammamiz eshitib o'tiribmiz siz qanaqa qilib shunaqangi ham ona ham uy bekasi ham uh, farzandlar tarbiyasi ham ilm ham davlat boshqaruvdasi deganda bitta dona javob bergan katta sabr toqat bilan great patience de. o'sha aytmoqchimanki bu nima deydi karyera qilish bu juda ham qiyin ayol kishi uchun juda judayam qiyin xalqaro maydonga chiqa olish mashhur bo'llishha eng kattaa hozirgi yoshlar bilan mani davrimni solishtirib bo'lmaydi endi mustaqil bo'lgan davr eng og'ir damlarda biza universitetda o'qiganmiz bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi to'qson uchinchi yillarda o'sha paytda juda judaham bilasizmi gap borku agar qanchalik shamol kuchli bo'lsa qush shunchalik tepa uchadi tepaga tuchadi qanchalik qarshilik a shunchalik qiziqish nhalik yuksaklikka intiladida o'sha aytmoqchimanki agar men ham masalan hozirgi ko'pgina ayollarga o'xshab yoki man o'sha universitet bitirgan kursdoshlarimga o'xshab o'zbekistonda qolganimda masalan hayot oqimi bilan bir xil ketganimda balkim bu karyeraga erishmagan bo'lardim keyin har bir aytamank karyera qilayotganda bilasizmi sizga kimdir stimul bo'lishi kerak motivation masalan gazetalarda bir xillarga albatta meni yutuqlarimni ko'rib xursand bo'lishadi bir xillarni asabiga tegadi masalan nima mukofotlar bilan maqtanish bu maqtanish emas bilasizmi motivatsiya bu namuna to'g'ri tushunish kerak namuna demak aytamanki man universitetga ma'ruza berganimda ham man o'zim haqimda gapirmoqchiman deyman bizani mentalitetni bilaman darrov aytamanki sizlar o'ylamanglar что man maqtanmoqchiman yo'q inson maqtanmaydi man aytmoqchimanki man aytmoqchimanki sizlarga bitta messej bermoqchiman o'zbek ayoli qilgan ishi demak sizlar qila olasizlar yoshlargada bu masalan talabalar o'sha yosh olimlar ayollar sizlar ham qila olasizlar degan ma'noda man o'zim haqimda gapirib o'taman bu natijalarga erishish uchun ayniqsa xalqaro maydonda nimalardandir voz kechish kerak siz nimalardan voz kechgansiz man ko'pincha m pozitiv optimistmanda doim ko'plar o'sha sha qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan desa man doim masalan daraxtda yashil bilan sariq boy bo'ladiku man doim yashilga qarayman nimadan voz kechganman buni hech o'ylab ko'rmagan ekanman sizdan eshityapman bu savolni ko'plar man o'zimga o'zim mana shunaqa savol beramanki man mana shu ilm karyeramda nimalarga erishganman deb erishganlarimni ko'raman voz kechganlarim uncha ko'rmaganman hozir man har bir daqiqamni man yashashga shoshsam kerak deb o'ylayman har bir daqiqami o'rganish man umuman televizor yillab televizor ko'rmayman man o'rgangim keladi ko'p narsa o'rganganma balkim vaqtim yetmasa hamma narsani o'rganishga shunaqa aytmoqchimanki <imle> q orqangga shunaqa yashaginki deri nemis ayol orqangga qaraganingda man shunaqangi mazmunli hayot yashadim man shunaqa ishlar qilishga ulgurdim hayotimda demak mani nomim o'chmayaptida tarixda mani nomim qilgan ishlarim kitoblarim o'zim va o'sha jamiyatga yordam yoki farzandlarim yoki shogirdlarim qolyapti degan bir fikr bilan yashash lekin dilfuza opa mana shu shijoat bugun juda ko'pchilikda yetishmaydi ayniqsa ayollarda meni nazarimda bugun o'zbek ayollarini ichida ilm fanga bo'lgan qiziqish judayam past bu karyera qilish bilan bog'liq imkoniyatlarga bog'liqmi yoki boshqa sabablar ham bormi bu yerda uh, albatta har bir davlati masalan birlashgan millatlar Tashkiloti ishlayman men. agar o'sha uh, yerda ham ishlab chiqsa germaniyada ishlasak ham har bir davlatni imkoniyatlar, mentaliteti yashash tarzi va iqtisodiy holatidan kelib chiqadi masalan o'zbekistonda to'g'ri karyera qilish uh, ya'ni mana shu o'tish yillari bor-ku. biz mm hozir -hmm. rivojlanish boshladik o'tish yillarida juda ham ayollarga qiyinchiliklar tug'ilgan chunki nima deydi uh, birinchidan mentalitet man aytamanki ayol o'sha ayol yana sal temadan tashqari chiqaman ayolni bilimli ziyoli bo'lishi bu eng muhim davlat uchun nimaga chunki bolalarni asosiy tarbiyasi ayolnir qo'lida agar ayollar ziyoli o'qigan bilimli bo'lsa demak bolalarga ko'p narsa bera oladi ko'p narsa o'rgata oladi faqat o'qituvchidan olmaysiz ertalab soat o'n ikkigacha o'qigan boladan bu birinchisi ikkinchisi ayollarda mentalitet masalan tezroq ota onalar bor yevropada ko'proq o'n sakkiz yoshdan mustaqil o'zlar hayotini tanlaydi yo'lini tanlaydi o'qishini tanlaydi bizada tezroq uzatsami tezroq qutulsam o'n sakkiz yoshdan uzatib orotganlar o'n yetti yoshdan uzatibbolada hali ular bola lekin hech kim o'ylamaydiki bo'lmasa turmushga chiqqandan keyin qanaqa qilib oilasini boqadi hali o'qimagan bilimi yo'q u bolaga nimani o'rgatadi eng og'riqli mavzu yo'q faqat bolaga <laughs> ovqat berish emasku biza insonmizku masalan <laughs> nimani o'rgatadi maktabga borib keldingmi yaxshi yo'q bola kelganda y judayam ko'p savol beradi tushunmagan rosa ko'p fikrlaydi bizda fikrlash yo'q bolalarchi o'qib emas o'sha ota yoki onani harakatini hayotini ko'rib o'rganadi uyida tinmay janjal bo'lgan ayollarda oila shunaqa ekan deb o'ylaydi bolalar agar oilada ziyoli faqat o'qish bo'lsa demak o'qish ekan deb o'ylaydi mani bolalarim hammasi olim bo'laman deydi mm -hmm. masalan a oeanda galaktika nima kosmos nima majon masalan xitoydagi virus nima u qayerdan kelgan fikrlaydida bola chunki mm -hmm. shunday muhitda bolish, katta bo'lishyapti katta bo'lisyapti yevropa ayniqsa mamlakat ko'rinadi bir xil ayollar ham ko'p qizlar ham keyin u yerda rahbarlar ham ko'p mm -hmm. o'shanin uchun aytmoqchimanki o'zbekistonda balkim o'sha kollej maktablardan kasb hunarga mana mana shunaqa maktablar bor sizlar o'rganishinglar kerak hamma narsa maktabdan boshlanadida bu borada endi yaqinda ikki ming yigirmanchi yilda yaxshi natijalarga erishib bir ijobiy ko'rsatkichlar bo'lsa kerak chunki yaqindagina prezident parlamentga murojaatnomasida aynan shu xalq ta'limi oliy ta'lim bo'yicha ham yangiliklarni aytib o'tdilar mana shu ayollarni yuqorida suhbatimizni davom ettiradigan bo'lsak ayollarni shu ilm fanga qiziqtirish uchun dilfuza opa nima qilish kerak qanday qilib qiziqtirish mumkin yoki faqatgina o'sha aytib o'tganimizdek <imitation> oiladagi muhit bilan bog'liqmi faqatgina faqatgina oila bilan o'sha oilaviy muhit bilan bog'liq emas asosiysi o'sha butun dunyoda aytiadigan o'qituvchilar maktabdagi malakali mutaxassis o'ziga talantli o'qituvchilar ular masalan maktablarga boraman man uchrashdim talabalar bilan bila uchrashdim maktablarda e, ma'ruza o'qidim san kim bo'lmoqchisan qaysi kasb tanlash kerak butun dunyoda o'sha biotex injener технический fanlar bor qizlar borish kerak lekin ishonasizmi yuzlagan o'quvchilar faqat manga qarab o'tiradi men aytaman savol yo'q men aytaman yoki yoki sizlar qiziqmayapsizlar yoki sizlar mani tushunmayapsizlar man o'zbek tilida gapiryapman tushunyapsizmi qiziqish yo'qda balki ishonishmayapti <laughs> turing siz nimaga kim bo'lmoqchisiz bilmayman deydi hattoki ki bu o'n nechinchi sinflar orasida o'sha bitiruvchilar aymoqchimanki aytmoqchimanki talabalar orasida ham qiziqish yo'q o'qituvchilar o 20-30 yillik bir xil kitob o'qitish kerak emas fikrlash kerak gaplashishi kerak qiziqishni uyg'otish kerak masalan nimaga Finlandiya dunyodagi eng yuqori ta'limga ega bo'lgan mamlakata finlandiya mana maktabda farzandlarim boradi masalan har ikki uch haftada chaqiradi o'qituvchilar boladan san xursandmisan o'qituvchiga qanaqa qiziq narsalar aytib berdi qanaqa o'qituvchi bu sanga yoqadimi ular hech qachon doimiy ishga ega emas o'qituvchilar yo'q masalan bir oyda o'sha monitoring bo'lsa bu har bir bolada prinsipdan so'raydi juda yam yaxshi man qiziqtirdim uxlagim keldi deydi yo q judaham qiziq man sazni yaxshi ko'raman shu o'qituvchimni ko'p narsa o'rgatdi desa kontrakt cho'ziladi demak u bolaga bilim bera olyapti qiziqish bera olyadi tushunyapsizmi sz kontrakt agarolmasa talanti bo'lmasa o'sha bolani qiziqtirishga demak kontrakt to'xtatiladi boshqa o'qituvchi olinadi ya'ni o'sha o'qituvchini psixologik jihatdan ham o'quvchiga bilim berish doirasi da, tekshiriladi qiziqtirish agar ing siz imkoniyat bering mana masalan oylik oshiring boshqa qiling imkoniyat bering mana hamma narsa bor agar bolada qiziqish bo'lmasa u natija bo'lmaydi qizinizdan masalan ko'p so'ragan o'zbekistonga maktabga nima qilding desa kitob ko'chirdim deydi nechi soat ko'chirding 1 soat mana shu kitobni ko'chirdik deydi bilasizmi bunaqanarsadan voz kechishimiz kerak ta'limda yangi ta'lim dasturlarini olib kelishgaa bolalarga turib o'ynab o'rganadigan boshqa n o'rganishi kerak o'qituvchilar demoqchimanda keyingi savolim buyuk kelajak nodavlat tashkiloti haqida bo'ladi Juda ham hamma uchun qiziqarli biz uchun ham qiziq buyuk kelajak xalqaro nodavlat tashkiloti avvaliga juda ham faol edi kengash tashkil etilgandan keyin boshqa davlatlardagi yaxshi natijalarga erishgan ekspertlar mana shu kengashga a'zolikka taklif etilgan a'zo bo'lishgan bugun ularning avvalgi shiddati sizga biroz usaygandek tuyulmayaptimi ideya maqsad nima edi o'sha olimlarni tajribalarini o'zbekistonga olib kelib o'sha o'zbekistonda rivojlanishiga o'z hissasini qo'shish biza qo'shyapmiz men ham buyuk reja a'zosiman qanaqa qilib Biza masalan bizada chet elda ma birlashgan millatlar tashkilotida oziq ovqat xavfsizligi ekspert kengashi mana keyin germaniyada ham germaniyani xalqarolashtirish ilm va fanini bo'yicha ekspert a'zosi edim Biz qanaq ishlaymiz ana o'sha xuddi men shunaqa nazar tutmak shunaqa ekspert kengashi bo'lgan tashkil etildi maqsad shu o'zbekiston rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shish demak yaqinda ko'rib biz ham ko'pgina intervyularni ko'ryapmiz mana masalan men keldim germaniyada olgan tajribalarimni o'zbekistonga beryapman germaniya qanqa qilib ha? oliy ta'limni qanaqa qilib xalqarolashtirish kerak manr ma'ruzalar o'qidim oliy ta'lim vazirligida andijon medisina institutida qanday qilib xalqaro maqolalar yozish kerak nimalarga ahamiyat berish kerak o'zbekiston milliy universitetida keyin agrar universitetida keyin u'zgidromet bor tashkilotlari judayam ko'p tashkilotlarda man ilmni qanaqa rivojlantirish kerak o'sha yoshlarga qanaqa qilib rahbar tanlash kerak qanaqa qilib maqola yozish kerak qanaqa qilib xalqarо уровень chiqish kerak qanaqa qilib xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish kerak bu juda yam qimmatli foydali informatsiya agar o'sha xohish bo'lsa rahbarlarda o'shani olib turib o'sha tajribani aytamanki doim mana mana shu biz biza o'z uh, fikrimizni aytishimiz mumkin bizlar o'zimizni takliflarimizni kiritamiz lekin o'sha faqatgina bu o'zbekistonni mentalitetiga to'g'ri keladimi o'sha imkoniyatlarga to'g'ri keladimi o'shanga biz tajriba o'sha tajribamiz bilan dunyoda rivojlanyotgan rivojlangan davlatlardagi model sistemani o'zbekiston to'g'ri keladiganini tanlab olamiz demak biz buyuk kelajak a'zolari o'zimiz qo'limizdan kelgancha biz o'zbekistonni rivojl o'z takliflari bilan kiryapmiz kuch birlikda deydi mana nima uchun xitoy mana xitoyga isroil izrail hammasi germaniya boshqa ular birdamlikda ishlaydi kuch birlikda kelinlar hammamiz mana siz sohanglar hammamiz birgalashib bir shunaqangi kuchli ishlar yozaylik dunyoga olib chiqaylik o'sha ishni Sen kecha shogirdimga aytaman, yo'q uni qo'shmaymiz gruppa guruh bilan ishlash kerak deb tushuntirdim noto'g'ri aytyapsan bu meni ishim dedi. Seni ishing lekin noto'g'ri bu fikr Sen bitta o'zing ish bora olmaysan. guruh bilan bo'lsa kuch birlikda kuch birlikda ha keling institua mana bizda oliy ta'lim bilan ilmiy teshish institutlari alohida bo'lib qolgan anaqa connection networking yo'q alohida butun dunyoda masalan mm -hmm. rivojlanayotgan davlatlarda de, ilmiy tekshirish institutlari ya'ni eksperiment qiladiganlar universitet ichida demak nimaga nima uchun oliy ta'lim muassasida ishlayotgan o'qituvchi ilm bilan shug'ullanadi shogirdlar chiqaradi har kuni yangi narsa o'rganadi va talabalarga beradi mm -hmm. hech qanaqa ilmiy uh, ilmiy ishlar qilinmasa eksperiment qilmasa faqatgina o'ttiz qirq yil oldingi kitobni qayta qayta talabalarga beraverish boshqa narsa har kuni bilasiz har kuni yangilik chiqyapti masalan xitoyda yangi virus chiqdi masalan undan oldin boshqacha virus chiqqan ilm har kuni o'zgaryapti har kuni yangilik bor u yangiliklarni talabalarga yetkazish kerak dilfuza opa oziq ovqat xavfsizligi sohasida ham yetakchi mutaxassisiz keyingi 30 yil ichida oziq ovqat xavfsizligi qaysi davlatlar uchun muammo bo'ladi bilasizmi bu soha juda judayam nozik soha biza birlashgan millatlar tashkilotida o'sha oziq ovqat va qishloq xo'jalik tashkilotida biz bir yil davomida ish olib bordik ya'ni qishloq xo'jaligida oziq ovqatda innovatsion texnologiyani joriy qilish va har bir mintaqaga bilasizmi bu juda judayam yana bitta sal chetga chiqaman o'zbekistonda masalan ilmiy sohalarni yaxshi qarab chiqilmagan ya'ni masalan iqlim o'zgarish bo'yicha qaysi institut ishlayapti o'zbekistonda eshitganmisiz yo'q iqlim o'zgarishi bu juda judayam katta masalan avstraliyada yong'in bo'lyapti to'g'rimi mana qish yo'q qor yo'q qanaqangi iqlim o'zgarishi tufayli finlyandiyada hattoki skandinaviyada qor bu yil bo'lmadi masalan iqlim o'zgarishi isiyopti dunyo isiyapti lekin shundi masalan o'zbekistonda institut bormi qanaqa man eshitmaganman iqlim o'zgarishini yoki mutaxassislar bormi yo'q ayniqsa mana orol dengizini qurishi bu qurg'oqchilik sho'rlanish hammasi iqlim o'zgarishiga bog'liq lekin bizda hali bu fan o'sha aytmoqchimanki ilm fanni qayta sohalarni ko'rib chiqish kerak eng muhim sohalarni kirgizish kerak katta muammo juda judayam katta muammo yana orqaga -kai qaytamiz oziq uh, ovqat o'ttiz yilda mana mana shu iqlim o'zgarishi juda yam ko'p davlatlarga oziq ovqat tanqisligini tanqisliginia ocharchlikni olib keladi nima uchun afrika quriyapti suv yo'q o'zbekistonda suv muammolari bilinyapti ko'pgina viloyatlarda uh, mana suv yo'q sug'orishga yo'q boshqa yo'q o'sha aytmoqchimanki suvni uh, tejash yigirma o'ttiz yilda suv kamayishi mumkin undan keyin issiqlik harorat ko'tariladi u ko'tarilib boryapti oxirgi yigirma o'ttiz yilda ko'rsak qanaqa qishlar bo'lgan hozir qishlar yo'q to'g'ri demak qorli muzli joylar eriyapti suv toshqinlar bo'lyapti boshqa buni hisobga olasiz o'shanga kasalliklar ko'payyapti qishloq xo'jaligi mahsulotlarini umuman kimyoviy mahsulot kimyoviy moddalarsiz yetishtirishni bir iloji bormi bilasizmi ham bu nozik masala qishloq xo'jaligi fermerlarga bilim berishimiz kerak fermerlar o'qiganmi qayerdadir fermerlar bilim olganmi Bu faqatgina yetishtirish yetishtirish emas masalan xohlagancha химиyяa solapti masalan xohlaganicha chunki mana qarang mana bozorga boramanda и so'rayman kechirasizlar shirinliklar do'koniga keldim aytaman kechirasizlar umuman ximiya solinmagan kраs shirinliklar shirinliklari bormi man farzandlarimni allergiyasi bor deb so'raman butun boshi supermarketda yo'q hammasiga solingan agar bolangizni allergiyasi bo'lsa olmang hammasiga solingan bo'pti ximiya solingan kechirasiz mana mana shu pomidor qayerda o'stirilgan mana mana sh albatta петитиs ishlatilgan химиявий ishlatilgan fermer, hozir iqtisodni ko'proq o'ylashadida tushunyapsizmi masalan fermerlar ham mana biza mana shuni yetishtirib mana shuncha daromad olishimiz kerak lekin hech kim o'ylamaydiki и biza shuncha ximiya qilyapmiz birinchidan atrof muhit ifloslanyapti suvdan oqib hammasi irrigatsiya suvdan oqib sug'orish yo'li bilan qancha xonadonlarga ketadi yoki dalalarga ketadi u odamlar ishlayapti o'sha biz demak biz yetishtirayotgan sabzavotlarni ximiya bilan yetishtirayotgan zaharli taksi ximiya bilan yetishtirayotgan sabzavot bolalarimiz yeyapti kasalliklar qayerdan kelyapti nima uchun o'zbekistonda hech rak mana man hayron qoladigan bitta sal chetga o'tamiz savoldan bizada juda yam ko'p yurak e, kasalliklarini jarrohliklar juda e, yam rivojlangan o'zbekistonda operatsiya hmm. qilish yurak qon tomir kasallikarni chunki bu kasallik so'nggi paytlarda juda judayam rivojlanib ketdi to'g'rimi ayniqsa erkaklar orasida masalan rakni davolashga juda ximiyo terapiyalar asbob uskunalar olib kelinyapti stentlar qo'yilyapti yurak bemalol operatsiya qilinyapti yop yoshlarnikida o'ttiz qirq yoshda operatsiya qilib tishish mumkin ekan yani, hmm. ma, işte, man eshitib o'tirib aytaman bizada kimdir aytoladi masalan biza masalan yurak tomir kasalliklarini shuncha qisqartirdik kesib tashladik emas operatsiya qildik emas qisqar sog'lomlashtirdik yoki rak kasalliklarini shuncha kamaytirdik ximoterapiya mm -hmm. bilan davoladik yoki operatsiya qilib kesib tashladik emas mm -hmm. davoladik degan bosqichga o'tishimiz kerak u mm -hmm. kasal bo'lguncha olib borish kerak emas uni mm -hmm. oldini olishimiz mm kerak buning uchun to'g'ri ovqatlanish yana aytaman to'g'ri ovqatlanish demak yaponiya sakson uch yosh ketta shvetsiya finlyandiya ketaveradi germaniya masalan sakson yosh yetmish to'qqiz yosh tushib ketgan qozog'iston keyin o'zbekiston oltmish ikki yoshlarni ko'rdim man oltmish ikki yosh oltmish oltmish ikki yosh statistika bo'yicha bu judayam yosh birinchidan judayam yosh man hayratda qolasiz hozir aytdimku endi inson yashaydigan vaqti nimaga bu avvalambor ko, eng ko'p yurak qon tomiri kasalliklari ayniqsa erkaklarda juda yam ko'p bo'lyapti va aytmoqchiman bunga sabab nima aytmoqchimanki demak biza uni jarrohlarimiz ko'p yurak o'sha klinikalar ochyapmiz ochyapmizemas birinchi bo'lib turib o'sha or, erkaklar or orasida demak to'g'ri ovqatlanishni e, demak tashkilotlarmi boshqami yoyish kerak hamma joyda to'g'ri ovqtlanishn qo'yish kerak deb o'ylayman intitutlar ochsh kerak to'g'ri ovqatlanish bo'yicha o'zini <Tribbs> um sport <das> bilan shug'ullanish to'g'ri <tribbs> ovqatlanish yog'li ovqatlarni kam yeyish choyxonalarni ko'paytirmasdan sport bilan shug'ullanish masalan yugurish plashadkalari yo futbol o'ynash yo'lni chetlarida bizda yuguradigan qayerdadir tabiat qo'ynida yuradigan darojhkalar qilish bu hammasichi faqatgina sog'liqqa yaxshi manimcha bizani hozir demak sog'liqni saqlash vazirligimizni asosiy ishi demak to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yish aholi orasida bolalarni <laughs> <laughs> ayollarni erkaklarni va pensionerlarni manimcha asosiy ish bo'lishi kerak chen boshqa klinika poliklinikalar o'z yo'liga agar sog'lom bo'lib yashasa aytmoqchiman o'zbeklar toki kasal bo'lguncha kasal bo'lgandan y borish kerak emas kasal bo'lmaslikni harakatini qilish kerak sog'lom o'sha poliklinikada har bir mahallada sog'lomlashtirish bo'yicha ish olib borish kerak faqatgina kasal bo'lsa uyga borish kerak emas bu mani fikrim demak shundagina yoshlarimiz <imitation> yoshimizni ko'tarish mumkin nimaga boshqa davlatlarniki 80 bo'lyapti bizaniki ko'tarilmaydi rahmat demak oziq ovqat xavfsizligi sohasida ham ilm fan sohasida ham ayollarni jamiyatdagi o'rnini mavqeini oshirish borasida ham hali qiladigan ishlarimiz <imitation> juda ham ko'p judaam ko'p va mana shu islohotlar hozir ko'pgina islohotlar qonunlar kiritilyapti sekin sekin aytdim-ku, oldin qadam tashlang shuni o'zi ochiladi biz sekin sekin men ishonaman kelajakda bizani rahbarlarimiz ayollar juda ham ko'payadi keyin sog'lom bo'lamiz o'sha oltmish ikki yoshga ham balkim ancha ko'tararmiz keyin b yana bitta eng asosiy narsani aytib o'taman demak ayollarni o'sha rahbarlikka bir katta lavozimlarga o'tqizishda bilasizmi open position o'sha tashkilotlar ochiq open position deymiz ochiq lavozimlar ochib qo'yish kerak ayollar topshirsin masalan o'ttizta odam mana shu rahbarlikka masalan universitet rektoriga yoki hokim tuman hokimiga bo'lsa qarab chiqadi vazirlar mahkamasi qara oltmishta odam topshirgan bo'lsa masalan o'ntasi ayol bo'lsa ayollarni anaqasini ko'radida qaysi ayol o'shani boshqara oladida har bir sohada universitetda ham ayollarni qanchalik o'sha kvotasi yoki o'sha ahamiyat berilsa manimcha o'shandagina ayollarni biza rahbar qilib olamiz dilfuza opa siz bilan suhbatlashib mazza qildim rahmat yaxshigina ma'lumotlar oldim manga juda ham yaxshigina motivatsiya berdingiz buning <laughs> uchun sizga rahmat omad <laughs> sizlarni ham karyeranglarda umid qilaman yoshlar ham shunaqangi ilm sohasida boshqa sohalarda bank meditsina shifokormi hamma sohasida manimcha o'zbekistonda ayol qizlar potensiali juda ham katta biza faqatgina davlatimiz faqatgina imkoniyat ya'ni oilalarimiz yoki atrofimizdagi yaqinlarimiz faqatgina ayol qizlarga qo'llab quvvatlasa o'sha ishini bilimini o'zini ko'rsatishga o'zini ishonchini mm -hmm. manimcha biza ham rivojlanayotgan davlatlarga kelajakda xudo xudoohxoh yaxshi natialarga erishamiz rahmat intervyu uchun katta rahmat dulfuza opa sog' bo'ling sog' bo'ling sizlar